Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni yangilik bilan boshlaymiz. Iste'dodli xonandamiz Munisa Rizayeva turmushga chiqmoqda. Bu haqda u Instagram sahifasida ma'lum qildi. Munisa Rizayeva Instagram sahifasiga kimningdir qo'lda uzuk tutib turgani fotosuratini qo'ydi va Men ha dedim deb yozib qoldirdi. Qisqa vaqt mobaynida uning muxlislari ajoyib tabriklarni yo'llashdi. Ayrimlari esa busi aniqmi, aniq turmushga chiqishyaptimi deb yozib qoldirdi. Hattoki xonandalar ziyoda. Shuningdek, Oyxon Iforzoda ham ajoyib tilaklar bildirgan. Demakki, Munisa Rizayeva rostdan ham turmushga chiqmoqda. Ma'lumoti uchun Munisa Rizayeva 1986-yil 21-oktyabrda Toshkentda tavallud topgan. Hali turmushga chiqmagan. Juda ko'p qo'shiqlari bilan nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoga tanila boshlamoqda. Kanalimiz nomidan Munisa Rizayevani biz ham chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ma'lumot o'rnida kuyov bola haqida hech qanday ma'lumot berilmagan. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.